O'zbekiston prezidentining kuyovi oilasi bilan Habib Pore jangini Abu Dabida tomosha qiladi. Xabar berganimizdek, bugun Birlashgan Arab Amirliklari poytaxti Abu Dabi shahrida aralash qoidalari bo'yicha UFC 242 oqshomi bo'lib o'tadi. Kechaning markaziy jangida yengil vazn toifasida UFC chempioni Habib Nurmagomedov tashkilotning vaqtinchalik chempioni Habib Porega qarshi oktagonga chiqadi. Bugungi jangga bo'lgan qiziqish juda ham yuqori. Bevosita mazkur chempionlik jangini arenadan turib tomosha qilish uchun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning kuyovi Otabek Umarov ham o'z oilasi bilan birga Birlashgan Arab Amirliklari poytaxtiga yetib borgan. Sir emas, Otabek Umarov Habib Nurmagomedov bilan do'stona aloqada. Yodingizda bo'lsa, Habib shu yil Ramazon ro'zasi paytida Toshkentga kelgan va Otabek Umarov bilan birga mashg'ulot o'tkazishga hamda saharlik qilishga ham ulgurgandi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana Sovsado internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketuvdilar. Hozir keldilar, mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Mana aka 3 oy oldin olgan rasmim 3 oy bo'lgan aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kep olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodarlar, tojik. Мошвора барои миноксидил мегамам 3 моҳ пеш барои ришан дору гирифта будам. Ва шумо метонед омада ҳамиҷаб гирен интернети sofsavdo.ru.